Bolalar tezroq qantdan bering. Kecha qantdanmi? Bo'ldi. Pulini ber. Ha, mana. Rahmat. Hali konfetdan olib kelsak bo'larkan-a? Puling bormi? Yo'q, pulim yo'q. Ay, menga ham berishmadi. Ustoz, tashqariga chiqib oling. Nima bo'lyapti bolam? Ustoz, boshim og'riyapti. Tezda chiqib kelgin. Maktab o'quvchilariga turli konfetlar tarqatilayotgani va ular tarkibida xavfli narkotik moddalar mavjudligi, konfetlar iste'molidan so'ng bolalar vafot etayotgani haqidagi xabarlar tarqaldi. Avazbek Bobur siz bo'lasizmi?